Selamun aleyküm, hürmetli YouTube kanalı abonacıları. Hop, ben umru 25, umru 15, umru 10 modeldeki Zuber torbalı oli traktörlerimizden ki yetip geldi. Hop, hazı bilen haqida ma'lumot berim, narxi bilen tanıştırıp o tip yetemez. Ko'p klientlerimiz dolar narxda çıkarın deb aytishdi. Hop, dolar narxda çıkarıp, narxini islatıp o'tib, holati bilen tanıştırıp o tip yetemez. Hop, ben umru 25 modeldeki Zuber torbalı oli atabloyimiz. Anora mini traktörlerimiz yetib geldi. Hop, motorni açıp ko'rsatamiz. Hop, motor radiatorli bo'ladi. Hop, radiatorli, salalkali, soatiga 1 litr, 1.5 litr salalka rasxod qiladi mana radiatorlari ham katta radiatordan. Dinamlari ikkitali qo'yilgan holatda bo'ladi. Tashqi sohasida bitta dinam, ichki sohasida bitta dinamlari bor. Soatiga aytib o'tilgandek 1.5 litrgacha benzin rasxod qiladi. Hop, motorlari 11-25 motor. Otkichi 25'te 30'te bo'ladi mana. Ma'lumotlarni o'qib olishlari mumkin. Motor 11-25 motor. Xo'p, Xitoy mahsuloti, akkumulyatorlarni ko'rsatib o'tib ketamiz. Shu katta akkumulyatordan qo'yilgan, Geliva akkumulyatoridan. O'ziga o'zi zaryad beradi. Mana xo'p. Shu elektrik montajlari ham hamma yo'q ulangan holatda. Xo'p, o'sha glyushtillar shu tepaga chiqqan holatda bo'ladi. Xo'p, suv akkumulyator, xo'p, tezlikni ko'rsatib turadigan datchiklarigacha qo'yilgan. Shu datchiklari bor, baka o'ylari hamma yo'q qo'yilgan holatda bo'ladi. Rollari o'ta yumshoq. Rollari yumshoq, pavorot hamma yo'q funksiyalari bor. Hop, tormozlarni ko'rsatib o'tamiz. Yangilik bo'lib kelgan, oldi yo'q qo'shiladigan tormozlar bo'lib kelgan. Xolasalarning oldini, xolasalarning to'rtala bo'lindi. Bittada to'xtatsalar ham bo'ladi. Gaz, nufta hamma funksiyalari qo'yilgan. Statorlari ham shu katta statordan qo'yilgan. Xo'p, skorslari 6 talik, panejni, pavojni skorslari bor. Xo'p, balonlar Shiroki balondan Legrovka bo'ladi, xohlagan razmerlaringa qarab, agatlaringa qarab, xo'p, balonlarni Legrovka qo'llayrasizlar. Mobodo akkumulyatorga o'tmay qoladigan bo'lsa, aylantirib o'tadigan joylarigacha qo'yilgan Madenchina Xitoy mahsuloti. Xo'p, zapchasida muammo yo'q, hamma zapchaslari kelgan. Optimal ediganlarga optimal narxida qabanamiz. Oldiga 1.5 metrli, 2 metrli jatkalar bemalol o'rnaveradi, tushiradi. Xo'p, karobkalarni ko'rsatib o'tamiz. Orqasiga frezasi qo'yilgan, tayyor. Frezasi ham shu g'umlik bo'ladi. Are Monster nomi bilan kelgan. Xo'p, reduktorli frezadan shu orqasi ko'tarib tushiradi, insholari bor. Xo'p, frezalarni pichoqlarini ham mana ko'rsatib o'tib ketamiz. Xo'p, karobkalari katta karobkadan vom bilan harakatlanadi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Karobkalari kattadan balonlar legrovka bo'ladi. Xo'p, O'zbekiston bo'ylab dastavkalarini qilib beramiz. Narxi 3900 dollar. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bepul, ichida qilib beramiz. Frezasini ham ko'rsalaring, mana qalin materiallari ham qalin materialdan ishlangan. Bularga frezasidan tashqari yana 2 talik pluglarini ham qo'shib beramiz. Shuni ichida 2 talik plugi ham mana ichida qilib beramiz. 2 talik plugini ham mana shu holatda 2 talik plugi ham ichida bo'ladi. Xo'p. Garantiyali, xudo xolasa 6 oy kafolatlari bor. Bemalol murojaat qilib telefon qilishlaringiz mumkin. Murojaat uchun telefonlar ekranning pastki qismida bo'ladi, aloqada bo'lib telefon qilishlaringiz mumkin. Narxini eslatib o'tib ketamiz. 3900 dollar O'zbekiston bo'ylab dastavkalari ichida. Qanaqa rangidan kerak bo'lsa qilib beramiz. Xohlaganlarga qizil, xohlaganlarga ko'k, mana qizil rangi ham kelgan. Qizil rangi ham xuddi shunaqa, balonlari yo'g'on buniki. Narxi 3900 dollar buniki ham. Skorslar 6 talik. Freza pluglari buni ichida bor. Murojaat uchun telefonlar albatta ekranning pastki qismida bo'ladi. Aloqada bo'lib telefon qilishlaringiz mumkin. Mana umru 15 motordagi Zuberimiz. Buni narxi 3200 dollar. Orqasi buniki, xo'p, kardan bilan harakatlanadi, seb bilan aniqroq aytganda. Narxi 3900 dollar. Kimga nechta kerak bo'lsa bor. Va bundan tashqari mana 195-196 motordagi Zuberimiz, 4 balonli Zuberimiz yetib keldi. Akkumulyatorli, statorli, narxi 29 million so'm. Buni ham dastavkalarini qilib beramiz. Xohlaganlarga qizil, xohlaganlarga ko'k, ularga ham ichida freza pluglarini qo'shib beramiz. Hozircha yangiligimiz shular. Xo'p, kimga qiziq bo'lsa murojaat qilib aloqada bo'laverasizlar. Murojaat uchun telefonlar ekranning pastki qismida, Remen o'ng tomonda bo'ladi buniki. Bundan tashqari 11 00 barta o'yli modeldagi zubirlarimizdan ham kelgan.
kimga qanaqa texnika kerak bo'lsa, xudo xolasa bor. Murojaat qilib, aloqada bo'lib telefon qilishlari mumkin. Videomiz yoqqan bo'lsa, like, podpiska tashlab, shu kanalga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yasizlar.